Voy, kuzovlarni bitta ko'ringlar. O'tgan safar 900 million deb beribman. 900 dollarlik narsani 900 million deb beribman. Endi bandamizda adashib turamiz. Ko'pchilik yozyapti, aka, radnoymi, zavodmi deb. Akalar, kraska zavoddan chiqadi. Kantagiga ham bitta baho beringlar. Buni hech kim o'xshata olmaydi. O'zingizlar yasaysizlarmi deb juda ko'pchilik yozibdi. Yo'q. Biz o'zimiz yasamaymiz, zavoddan olib chiqamiz. Qo'yib qo'yamiz, egalariga sekin topshirib yuboramiz. Bunaqa muammo boshingizlarga tushmasa, agar mabodo boshingizlarga tushib qoladigan bo'lsa, muammoga yechim o'zimizda hal bo'ladi. Radnoy detal deysizmi? Bu radnoy hech qanaqa robot sepmagan. Juda ko'pchilik robot sepganmi debdi. Yo'q. Bu robot sepmagan, ideal bo'ladi aka. Zavodskoy ideal, bitta skoli ham, sarapinasi ham hech narsasi yo'q bo'lmaydi. Ideal tarzdagi detallar, kuzovimiz ham ideal xudo xolisa. Kimda shunaqa xizmat kerak bo'ladigan bo'lsa, o'zimizga aloqaga chiqaverasizlar. Mana shu raqamlar ishlaydi. Telefon qilsanglar javob beramiz. 12 1da 2da telefon qilyapsizlar, iltimos qilardik. Sizlarni ham tushunaman. Uyqu kelmaydi avariya bo'lgandan keyin, lekin iloji boricha kunduz kuni aloqaga chiqsanglar, hamma detallarimiz, hamma radnoy kuzovlarimiz bor. Tashqari ko'chaga ham terverganmiz. Kuzovdan xudo xolisa umuman muammo yo'q akalar. Radnoy detal ham shu sklad pond birinchi, ikkinchi etaj to'l bo'lgan radnoy detalga siz istagan rangda xudo xolisa qilib beramiz. Labo kuzovimiz hozircha yo'q. Zakazga chiqadi. Spark kuzov so'rabdi. Spark kuzov ham bor. Bemalol aloqaga chiqsanglar bo'laveradi. Joninglar sog' bo'lsin. Endi bandamizda adashib turamiz. Bitta ikkita gapimiz xato, adashib ketib qolgan bo'lsa, uzr. Joninglar sog' bo'lsin.